keling hozir kichik bir takrorlash qilamiz bir hududda yashaydigan bir turga mansub bo'lgan bir biri -bir bilan aloqada bo'ladigan individlar yig'indisi populyatsiya deyiladi ularni mana bunday qilib tasvirlab olishimiz mumkin demak ular bir hududda yashaydi va bir turga mansub bo'lgan organizmlar mana shu populyatsiya pa populyatsiya populyatsiya bir deb qo'yaylik chunki biz bir hududdagi bir qancha populyatsiyalarni ko'rmoqchimiz endi mana shu hududda boshqa turga mansub bo'lgan organizmlar ham bo'lishi mumkin mana bunday ular ham bir qancha sonlarda bo'lib bir biri bilan aloqada bo'ladi va ular populyatsiya ikki ya'ni ikkinchi populyatsiya populyatsiya ikki albatta bir hududda faqat ikkitagina emas bir qancha populyatsiyalarni uchratishimiz mumkin umuman olganda mana shunday populyatsiyalar bir biri bilan aloqada bo'lsa bir hududda yashasa endi ularni biz jamoa deymiz jamoa jamoani boshqacharoq qilib aytsak bir hududdagi biotik omillar yig'indisi ya'ni biotik omillar deganda de biz aynan tirik organizmlarni nazarda tutyapmiz demak biotik omillar yig'indisini tirik organizmlar yig'indisini biz jamoa deyapmiz jamoa bo'lish uchun bir qancha populyatsiyalar bir hududda yashab bir biri bilan aloqada bo'lishi kerak mana shundagina biz ularni birgalikda de jamoa deyishimiz mumkin jamoaga o'z navbatida abiotik omillar ham bevosita ta'sir ko'rsatadi abiotik omillar deganda biz o'lik tabiatdagi har xil ta'sirlarni nazarda tutamiz abiotik omillar va jamoani birgalikda jamlasak endi biz bu birlashmani ekosistema deymiz yozib olamiz demak ekosistema yoki ekotizim ekosistema ikkala nomini ham yozib qo'yaman demak ekosistema bo'lish uchun tirik organizmlar ya'ni omullar, biotik omillar jamoalarni abiotik omillar bilan o'zaro ta'sirini birgalikda ko'rishimiz kerak ekan biotik va abiotik omillar yig'indisi birgalikda ekosistemani tashkil qilyapti ekosistema har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin kichik bir hududdagi mana shunday birlashmalarni ham katta bir hududdagi bir mintaqaviy tuzilmani ham ekosistema misolida ko'rishimiz mumkin masalan mana bu tasvirga e'tibor bersak suv hovuzida yashayotgan bir qancha organizmlarni ko'rib turibmiz demak ular suv muhitida yashaydigan organizmlar bu joyda har xil dengiz yulduzlarini aktiniyalarni ko'rib turibmiz lekin ulardan tashqari suv tarkibidagi tuproq yoki toshlarni ham qolaversa suvni o'zini ham ko'rib turibmiz suvning harorati uning tarkibidagi tuz miqdori va hokazo ularning hammasi mana shu tirik organizmlarga bevosita ta'sir ko'rsatadi demak mana shu kichik hududdagi tirik organizmlarni va shu hududdagi barcha abiotik omillarni jamlab turib biz ularni ekosistema misolida ko'rishimiz mumkin qolaversa kattaroq hududlarni ham ekosistema sifatida olamiz masalan mana bu rasmda amazonka daryosi va uning atrofidagi tropik o'rmonlarni ko'rib turibmiz mana shu hududning hammasi katta bir ekosistemaga misol bo'la oladi lekin biz shu joydagi atigi mana bu kichkina hududni ham ekosistema misolida ko'rishimiz mumkin masalan mana shu sohil bo'yidagi organizmlarni har xil o'simliklarni shu joydagi tuproq tarkibi shu joydagi havo harorati ularning hammasi kichik bir ekosistemani o'zida jamlay oladi mana shu joydagi suvning o'zi ham uning tirik organizmlari ham birgalikda ekosistemani tashkil eta oladi demak biz ekosistemaga qayerdan va qancha miqdorda qarashimizga qarab u har xil ko'rinishlarda bo'ladi u juda ham kichik ko'rinishda bo'lishi mumkin uning tarkibidagi populyatsiyalar va abiotik omillar ham nisbatan kam bo'lishi mumkin yoki katta bir hududni ham biz ekosistema misolida olishimiz mumkin agar mana shu rasmga yaxshilab e'tibor bergan bo'lsangiz ekosistema boshqa bir jihatdan ikki xil ko'rinishda bo'lishi mumkinligini sezgandirsiz ya'ni quruqlik ekosistemasi va suv ekosistemasi demak ekosistemani tarkibiy qismlarga bo'lib olamiz demak ekosistema quruqlik ekosistemasi bo'lishi mumkin va suv muhiti ekosistemasi bo'lishi mumkin suv <sules> muhiti ekosistemasi ham aynan suvning tarkibiga ko'ra yana bir qancha turlarga bo'linadi ular sho'r suv ekosistemasi va chuchuk suv ekosistemasi sho'r suv va chuchuk suv nima ekanligini yaxshi bilasiz suv tarkibida tuz miqdori ko'p bo'ladigan bo'lsa biz buni sho'r suv deymiz tuz miqdori nisbatan kam bo'lsa va biz uni iste'mol qila oladigan darajada bo'lsa tuz miqdori biz bu suvni chuchuk suv deymiz insonlar barcha hayvonlar deymizmi umuman tirik organizmlarga juda ham ko'p kerak bo'ladigan suv turi bu chuchuk suv biz chuchuk suvni iste'mol qilish hisobiga yashaymiz sho'r suv bizning iste'molimizga yaroqli holatda bo'lmaydi lekin ayrim organizmlar aynan sho'r suv muhitida yashaydi shuni ham aytib o'tish kerak yer sayyorasida suvning juda ham katta qismini aynan sho'r suv tashkil etadi ya'ni yer yuzidagi barcha okeanlar barcha daryolarni jamlaydigan bo'lsak ularning asosiy qismini sho'r suv tashkil etadi chuchuk suv juda ham oz miqdorni tashkil etadi xolos ayni shu oz miqdordagi chuchuk suv bilan biz oziqlanamiz biz iste'mol qilamiz faqatgina chuchuk suv yoki sho'r suv umuman suv muhitida emas ekosistema yoki faqatgina mana shu yerda emas ekosistemalar tirik organizmlarning o'zi ham ekosistemaga misol bo'la oladi hattoki biz ham ekosistemaga yorqin misolmiz masalan bir qo'limizni mana bu joyda tasvirlab olaman mana shu qo'limiz bo'lsin qo'l terimizda aynan mana bu kichik nuqtani kichik bir qismni ko'radigan bo'lsak shu joyning o'zi ham hattoki kichik ekosistema bo'la oladi chunki bizni terimizda har xil bakteriyalar yashashi mumkin yashaydi ham ayni shu bakteriyalar bizning terimizdan yashash muhiti sifatida foydalanadi qolaversa bizning terimizdagi sog'lom hujayralarga har xil ta'sir ko'rsatishi ham mumkin shu joyda u o'ziga ozuqa topadi demak mana shu joyda biz biodik omil sifatida bakteriyalarni o'zini ko'radigan bo'lsak abiotik omil sifatida o'zimizni terimizni teri hujayralarimizni olishimiz mumkin demak bizning terimiz ekosistema bo'la olyapti demak ekosistemalar kichik katta ko'rinishda bo'la oladi biz ularga qayerdan qaysi nuqtai nazardan qarashimizga qarab ekosistemalar har xil ko'rinishda bo'la oladi endi esa quruqlik ekotizimlariga alohida to'xtalamiz mana bu tasvirda buni ko'ramiz ayni shu tasvirda yer sayyorasida quruqlikdagi ekosistemalar turini ko'rib turibmiz bu joyda har xil ranglar bilan berilgan ular demak yer sayyorasida quruqlikning hamma qismida har xil ekosistemalar bor ekosistemalarning farqlanishiga sabab birinchidan o'sha hududlardagi harorat o'sha joydagi namlik miqdori tuproqdagi minerallar tarkibi tirik organizmlarning xilma xilligi va hokazo va hokazo mana shu omillarning ta'sirida quruqlik ekotizimlari har xil ko'rinishlarga ega bo'ladi mana bu joyda esa ularning har xil turlari alohida qilib ajratib qo'yilgan masalan tropik o'rmonga e'tibor bering u yashil rangda berilgan bu rasmda agar biz mana shu quruqlikka e'tibor beradigan bo'lsak katta hududlarda yashil ranglar borligini ko'rib turibmiz masalan janubiy amerikada mana shu hududda tropik o'rmon borligi tasvirlangan biz yuqorida buni ko'rdik bu amazonka atrofidagi tropik o'rmonlarga to'g'ri keladi afrikada ham yoki yevro osiyoning janubiy qismlarida ham avstraliyaning shimoliy qismlarida ham umuman mana shunday hududlarda biz tropik o'rmonlar borligini ko'rishimiz mumkin bundan tashqari savanna cho'llar tog'lar mo'tadil o'rmon va hokazo mana shunday har xil ekosistema turlari bor ekosistemalarning aynan quruqlik ekosistemalarning mana shunday xilma xilligi biomlar deyiladi biom demak har bir ko'rinishdagi ekosistema bitta biomni tashkil qiladi mana shu tropik o'rmon ham bitta biom savanna ham bitta biom turi demak biomlar quruqlik ekosistemalarning turlaridir lekin biomlar bir xil ko'rinishda bo'lgani bilan ular hamma hududda ham bir xil bo'ladi degani emas aniqroq qilib aytsam bir xil ko'rinishdagi biomlar hamma hududlarda har xil bo'lishi mumkin ulardagi tirik organizmlar har xil ko'rinishda bo'ladi yoki ulardagi haroratmi umuman har xil omillar har xil ko'rinishlarda bo'lishi mumkin masalan hozir shunga alohida misol keltiraman cho'l biomiga e'tibor beramiz ya'ni cho'l ekosistemasiga mana shu joyga qaraymiz rasmga qaysi hududlarda cho'l ekosistemasi bor masalan mana bu shimoliy amerikada ayni shu hududda cho'l borligini ko'rib turibmiz bu cho'l sanora cho'liga to'g'ri keladi endi boshqa materikka e'tibor beramiz masalan afrikaga afrikaning oldida mana bu joyda kichik bir orol bor boavista oroli mana shu boavista orolida ham cho'l ekosistemasi mavjud endi mana shu cho'l ekosistemasida aynan toshli cho'l haqida gapiryapman mana shu toshli cho'l va sanora cho'lida holat bir xilmi yo'qmi shuni ko'rib chiqamiz mana bu rasmlarda ularning tasvirini ko'rib turibmiz mana bu chap tomondagi rasm aynan sanora cho'lining rasmi o'ng tomondagi rasm esa boavistadagi toshli cho'lga tegishli e'tibor bering bir qaraganda ularning ikkalasi ham cho'l ekanligini ko'rib turibmiz mana bu boavistadagi toshli cho'l ham cho'l sanora cho'li ham cho'l demak ular bir xil ekosistema bir xil biom lekin ularning orasida katta farq borligini bilish uchun alohida ilmiy ma'lumotga ega bo'lish shart emas masalan toshli cho'l nomidan ham ma'lum bu yerda toshdan boshqa narsani ko'rib bo'lmayapti deyarli o'simliklar deyarli yo'q lekin mana bu sanora cho'lida kam bo'lsada o'simliklar bor toshli cho'lga o'xshab bu joyni butunlay tosh qoplab olmagan har xil kaktuslarni har xil o'simliklarni ko'rib turibmiz bu joyda tirik organizmlar soni ko'proq toshli cho'lga nisbatan demak bundan nimani bilish mumkin biomlar bir xil bo'lgani bilan ularning tarkibi xilma xil bo'la oladi ularning tarkibi xilma xil shundoq ham ular qaysi hududlarda bo'lishiga qarab qaysi mintaqalarda bo'lishiga qarab qaysi materikda bo'lishiga qarab bir biridan farq qilyapti demak biomlar bir xil nomga ega bo'lgani bilan tarkib jihatdan bir biridan tubdan farq qilishi mumkin